Do'stlar, sizlar bilan UZ Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib ushbu programmani bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham qiziqarli programmalardan biri. Ekran yuziga juda ham chiroyli fonlardan birini qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Bosh programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana shunaqa qora ekran ko'rinadi. Siz qo'lingiz tekkan joyining o'zida mana bu chiroyli fonlarni sizga ko'rsatib beradi. Juda ham chiroyli programmalardan biri. Bemalol ishlatishlaringiz mumkin. Telefoningiz yuziga ajoyib fonlardan birini o'zingiz qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, bu programmani o'rnatish uchun biz belgicha qo'yamiz va bu yerdan biz turli xil ko'rinishlar tanlashimiz mumkin. Masalan, o'zi chiqib turadiganini ham qo'yishingiz mumkin avtomatik tarzda. Chiqib turadi va boshqalarini ham bemalol o'rnatishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda juda ko'plab fonlar bor. Agar fonsiz bo'ladigan bo'lsa, mana bu bo'limga qo'ysangiz, qo'lingiz tekkan joyini o'zida mana shunaqa chiroyli ko'rinishlar chiqib keladi. Xo'sh, buni endi biz telefonimizga qanday qilib o'rnatamiz? Xo'sh, bu programmani o'rnatishimiz uchun ekran yuziga qo'yish uchun pastki qismiga o'tamiz va bu yerdan ustanovka aboyini bosishimiz kerak bo'ladi. Biroz vaqt kutganimizdan so'ng tepa qismida mana chiqdi. Xo'sh, glavni ekran va blokirovkani tanladik. Xo'sh, mana ekranga o'tganimizdan so'ng bizning qo'limiz qayerga tegsa, mana shu yerda mana shunaqa chiroyli fonlar o'zi chiqib kelaveradi. Juda ham qiziqarli va boshqa telefonlarga nisbatan sizningkini chiroyliroq ko'rinishga ega bo'ladi ushbu programma orqali. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib ushbu programmani bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ko'pchilik tushunmagani sababli programmani qanday qilib yuklash mumkinligini ko'rsatib o'taman. Mana bu videoni tagidagi nuqtachani bosamiz va bu yerda mana SketchUp programma deb yozilgan o'shani to'g'risidagi yozuv, kuk yozuvini ustiga bosish orqali biz ushbu programmani SketchUp qilib olishimiz mumkin. Google Chrome'ni tanlaymiz bu yerdan yoki boshqa birorta brauzerni tanlab o'sha saytga o'tgandan so'ng bu ushbu saytdan bemalol yuklab olishlarimiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.